Бүгін мехмонларыбыз менен таныштырып отурман. Эрик университетинин директору Бобур Садыбаев Абдуллаев. Osmonga qarab yotaverasan, lekin osmonda yulduz ko'rsang, tushib qolasan. Shuning uchun iloj boricha yaxshilikni qaytarib ko'rsatishga harakat qilaman. Bu yerda yulduzlar haqida tushunib ko'rsatamiz. Yoki talabalarga qarta sport o'yinlari, yoqimli ishlarga qaramiz, o'zingizni bo'lsin, bolalarni yaxshi qilasiz. Faqat yaxshi ma'lumot talab qiladi. Yaxshi bilim berish orqali yaxshi nafas chiqarish mumkin. Lekin bizda iloji boricha ikkala tomonni balansga chiqarish harakat qilamiz. Bu bugungi ko'rganimda asosan beriladigan imkoniyatlar va yaxshi o'qiyotgan talabalar foydalanayotgan imkoniyatlar. Bu imkoniyatdan foydalanish kerak, bu ma'lumot yaratgan narsa emas. Bu prezident berayotgan